alloh taolo mana bu nikohlar bo'lib turgan yosh oilalarimizni hamma ko'rsa havas qiladigan hamma ko'rsa ibrat qiladigan bir sadoqatli go'zal shirin oilalardan bo'lmoqligini alloh taolo o'zi nasib qilsin bu fayzlik valima to'yimizga hammamiz uchun qadrli g'aybulla qor akamiz ham yonimizda mana o'tiribdilar inshoolloh domlamiz ham albatta bizlarga kerak bo'lgan pand nasihatlarni qilib bu yosh kelin kuyovlarimiz haqiga bir qur'on tilovatlaridan keyin inshaalloh duo xayrlar qilamiz marhamat bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi vassalotu vassalomu ala rasulillahi ammo badu muhtaram ahli islom muhtaram azizi mehmonlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh Allohga hamd, hazrati payg'ambarimizga salovat va salomlarimizdan so'ng qozi domlam ta'kid etganlaridek allohi tabarak va taolo bandaga bir ulug' bir oilani u oilani muqaddas etib hatto u oiladagi er kishini yoki ayol kishini hatto harakatini savobga tenglashtirib bu haqida ma'lumotlarni mana kitoblarda sizga bizga ulamolar yetkazib boradilar endi bu mezbonimiz avliyomi bilmadim aynan qozi domlam aytmoqchi bo'lgan masalani davomini o'zimizcha xalqqa aytamiz deb kelgan edik. e'tibor bering namoz o'qish uchun tahorat kerak hop tushunarlik qur'on o'qish uchun tahorat kerak boshqa boshqa amallar uchun tahorat bugungi aytmoqchi bo'lgan masalamiz abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuoni payg'ambarimizga bergan bir savollari haqida va shu bilan bog'liq bo'lgan bir masala haqida bo'ladi endi vaqt e'tiboriga ko'ra so'zni qisqa qilishni harakatini qilamiz abdulloh ibn abbos payg'ambarimizga savol beradilar ehuyerda kichkina bir sharx abdulloh ibn Abbas deganlari roziyallohu anhuo hazrati payg'ambarimizni amakilarini katta o'g'illari o'ladilar abbos ibn abdulmuttolibni katta o'g'illari o'ladilar u kishini ikkita ukalari bo'lgan bittalari fudoyli ibn abbos hozir suriyada yotadi u odam ikkinchilari samarqandda yotadi shohi zinda nomi bilan mashhurdirlar qusan ibn abbos ibn abdul muttolib hazrati payg'ambarimizga abbos e, abdulloh ibn abbos savol beryaptilar ey ollohni rasuli <seye> abtaanka jibrilu ey ollohni rasuli jabroil alayhissalomni kelishlari kechikdimi sharhida yozganki hazrati payg'ambarimizga ollohni kalomi har kuniham nozil bo'lar ekan uch kunda biram nozil bo'lar ekan bir haftada bir yoki oylab ham nozil bo'lmay turar ekan xuddi shu paytlarda abdulloh ibn abbos payg'ambarimizga savol beryaptilar <laughs> ey Allohning rasuli oyat nozil bo'lmay turibdi tinchlikmi jabroil alayhi alayhissalom nimaga kelmay qo'ydilar payg'ambarimiz javoblarini eshting. e'tiqod o'z kanali Hazrat jabroil birodarim qandog'im kesinlar sizlar mo'ylablaringizni qisqartirmasangiz bir mo'ylablaringizni qisqartirmasangiz tirnoqlaringizni olmasangiz badaningizdagi harom tuklarni ketkizmasangiz va oxirgisi ana mila avofirakum bo'g'illaringizni ichini tozalab yuvmasangiz qandoq kechikmasinlar degan hadisni keltirganlar sharhi undan bog'liq bo'lgan bizga muhim masala birodarlar fayzlik xonadon befayz xonadon o'sha yerda tinchi bor xotirjami bor tinib tinchigan xonadon yoki notinch xonadon janjallik xonadon bu narsalarni to'rtta narsaga bog'labdi mo'ylablarimizni olib yuraylik ekan og'zimizga kirib ketmasin ekan uni karohati bor ekan tirnoqlarini olib yuraylik e domla nima deyapsiz oilani janjaliga tirnoqni nima aloqasi bor javobni işte? eshiting abu isoat termadiyda bir hadisni keltirganlar o'sha şey, hadisda shunaqa gaplar bor payg'ambarimizga ge, iblis kelib shunaqa bir to'g'ri kirib kelib payg'ambarimiz bilan savol javob qilganlarini keltirganlar shu savollarning ichida payg'ambarimizning bir savollari bor iblisga ey iblis e, badbaq, qayerda tug'ilasan desalar u javob beryapti payg'ambarimizga o'sgan tirnoqlarning orasida de, dedi. axlat uyumlarni o'rtasida dedi nikoh bo'lmagan er xotinni o'rtasida dedi shu uchta narsani aytgan ekan muhtaram azizlar oilada tinchlik bo'lishi uchun tirnoqni juda katta ahamiyati bor uni olsin ekan uni qo'ymasin ekan uchinchisi badandagi harom tuklar hech buni aybi yo'q bu shariat deb qo'yibdi buni shariat asli insoniyatni dindorlarni mo'minni musulmonni o'sha shaxsiy poklikka chorlash shariatni vazifasiga kiradi birodarlar odamdan duolar ijobat bo'lishi uchun qozi domlam aytmoqchilar muqaddas bir fayzlik oilani fayzini muqaddasligini saqlab turish uchun odam o'zidagi harom tuklarni ketkizsin ekan va oxirgisi anamila azofirokum bo'g'illaringizni ichini yaxshilab yuvmasangiz muhtaram azizlar hakim aytadi uch narsa uch narsaga qo'shilsa davosi yo'q degan uchta narsa uchta narsaga qo'shilsa davosi yo'q degan birinchisini aytgan keksalikka ke, qarilikka kasallik ke, qo'shilsa degan keksa odam qari odam o'zlarini ehtiyot qilsinlar u yosh u yiqilsa ekti qoqib turib ketadigan kasallik qo'shilsa davosi yo'q ekan ikkinchisini aytdilar dushmanlikka hasad qo'shilsa dedilar o'zi dushman o'zi ko'rolmaslikka o'tsa qiyomatgacha dushman bo'lar ekan do'st bo'lmas ekan uchinchisini aytdilar kambag'allikka dangasalik qo'shilsa dedilar o'zi kambag'al o'zi to'qqiz o'ngacha yotadigan dangasa bo'lsa abgor bo'lar ekan xor bo'lar ekan ya'ni erkak kishini g'ayrati erkak kishini zavqi shavqi ayolni tahorat bilan qilgan ovqatiga bog'liq ekan mana bu gaplarni eshiting kecha hozir qozi domlamga aytib o'tiribmiz buxoroi sharifga borib yetti pirlarni ziyorat qilgan bo'ldik ulug'larni azizlarini ko'rgan bo'ldik nuqul bitta xayolim abduholiq g'ijduvoniy hazrat bir ming bir yuz uchinchi yilda tug'ilgan ekanlar bir ming bir yuz yetmish to'qqizinchi yilda vafot bo'lgan ekanlar hamma ulug'lar bir ming bir yuz bir ming ikki yuz sakkiz yuz yo tovba nega bular hammasi bitta paytda tug'iladi endi savol tug'iladi nega hozir tug'ilmayapti nima otin hozir er xotinchilik bo'lmayaptimi birodarlar ularni poklik ularni taqvo ularni bir ulug'vorligini sababi mana shu aytayotgan narsalarga rioya qilganida ekan xulosamiz xulosamiz shuki ollohim bu oilani muqaddas etibdi buni ulug'vor ekanligini kalomida aytibdi payg'ambarimiz bunga bo'ladigan harakatlarni savob ekanligini xabarini beribdilar sizu biz bu narsalarni sala saqlaylik ekan saqlashlik o'sha ichki dunyoyimizni poklik mana shu narsalar oilani mustahkam etar emish buni aksi buni aksi buni teskarisi nopoklik oilani tarqatadigan fayzni ketkazadigan narsalar emish allohim barchaga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin bu masalalarni hammasini bir joyda to'plab hammasini aytib bo'lmaydi lekin aytib turish kerak shoyat quloqlarga kirsa qalblarga jo bo'lsa haq janobi rasulullohdan barchamizga shafoatlari nasib bo'lsa ey ollohim rasulullohni shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin muhtaram aziz mehmonlar qozi domlam aytib o'tdilar buni bir tilovat qur'on o'qib bersalar hammamizni ayniqsa bu yoshlarni haqga bir duolar qilib bersalar undan keyin oshlarni tortsa ana oshlarni yeb bo'lib bir birimizni poylamasak kutmasak malolliklar yetmasa vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh rahmat domlarah e'tiqod uz kanali